Assalomu alaykum hurmatli Chorva House obunachilari, do'stlar. Buqa ishqibozlari, bugungi sana 11-yanvar, haftaning yakshanba kuni. Toshkent viloyati Qibray tumani O'nqo'rg'onda yangi partiya buqalarimiz kelgan. Inshaalloh o'zingizlar ko'rib baho beringlar. Juda ham arzon, juda arzon deganimda siz o'ylagandan-da yana 2 million arzoniga sotiladigan ferma. Sababi birinchi qo'l оптом o'zlari borib tanlab olib keladilar. Ichida sementali bor, Mickey Mouse bor, gibridlari ham bor. Qarang, mashalloh. Ishtaqalari zo'r. Sami gilamli oqsillardan o't olgan buqachalarimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Odil aka, yaxshimisiz? Farhod hoji aka, tuzukmisiz? Tuzukmisiz? Sog'ligingiz Charchamasdan. yaxshimi? Zo'r, Xudoga shukr. Bardam baqat, yaxshisizmi? Ha, Xudoga Tuzukmisiz? shukr. Kechki milliy taomiga nima nima berasiz? Mana shu selos bilan xudo xolisa, Aha. Kepeni aralashtirib beryapmiz. Selos ichida johorli aka. Ser johori selos deb aka. Mana ishtahalarini ko'rsatib beramiz, a? Keyin Ishtahalari Farhod zo'r hoji aka. Eng arzoni nechi pul? Eng arzoni 18 milliondan 4 ta bor aka. 4 ta. 4 ta bor. Shuni ham ozgina savdo qilsak bo'ladimi, bo'lmaydimi? Endi ozgina yo'l kirasini o'tib beramiz aka. Na, Ha, lekin savdosi bor. Sodasi bor. Qattiq qo'llik qilmaymiz, a? Yo, yo, yo aka. Birinchi Bizda eng marta. arzoni. Ha, o'rtoqlar, hozir sizlarga yozgan Xudoga chin, o'rtoqlar, mana shunaqa, bundan mamlakat ham katta bo'ladi-yu. Mana bu holatda bitta, mana ikkita, mana bu holatdagi sementalimizni hozir bozorda videoni ko'ringlar o'tib, buqa bozori bu videodan keyin ko'rsatib beraman. Platina buqa bozorimizda 3 ta mana shunaqa buqani 100 millionga sotildi. 100 million. 33 milliondan oshiqroq ekanda. Ha, bitta 34, ikkitasi 33 dan aylandi. Barakasini bersin. Endi eng qimmat zo'rini mana bu zagondan nechi puldan tanlab olishsin? Zo'rini, Zo'rini 26,5 milliondan beramiz. Tanlab olsin ichidan. Zo'rini. Zo'rini. Lekin yengil yengil chiqaramiz. Yengil yengil beramiz. Farhod hoji aka, qayerdan boshlaymiz bo'lmasa? U yoqdan, bu yoqdan. Ko'rsating. Naryoqdan boshlaymiz. Ketdik bo'lmasa. O'rtoqlar, mana bu zagondan boshlaymiz. Bismillahir rohmanir rohim. Xo'sh, 18, 19 million. Qarang. Lekin bitta zo'r narsa, soni nechi bosh Farhod hoji aka? 100 bosh. 100 Ровно dona. 100 bosh. Ровно 100 dona. Qarang. Hozir bular bilan kelishib, men kelgunimcha yaxshi ajratib qo'yishgan ekan. Aldam qaldam o'yin qilmaylik, borini aytamiz, kelgan odam o'zi tanlab oladi dedik. Bu zagonimizdan xudo xolasa, xo'sh, eng arzoni 4.18 dan qilib beraman 18 dan. dedingiz. Yanada savdosi bor. Ha, 17.5 dan 19 gacha qo'yaylik. Savdo qilmasdan Bo'l. Ko'rsatganimizni olib chiqib Bo'ldi, ketishadi. bo'ldi. Qani, bu zagonimizda necha bosh bor hozir? Bu yerda 20 ta. 20 tasini bir joyga olgan odamga necha puldan qo'yamiz? Bir joyda. Siz aylantiring, aka, bittanglar, bittanglar aylantirib beringlar. Bir joyga necha puldan qo'yamiz? Доставка si bilan qilib berasiz-da. Bir joyda 20 tasini Odil aka Ha. 18,5 milliondan beramiz. 18,5 dan, ha? Mana. Olib 2 oy, 3 oy parvarishlab boqib, bozorga olib chiqib, indamay 25, 25,5 dan sotasiz. Nimagaki birinchi qo'l оптом o'zlari borib tanlab olib kelgansiz. Rossiyadan o'zim olib kelganman bularni hammasini. Rossiyaning qaysi shahridan keldi bular? Bular Kabardin Balkariyadan kelgan, Nalchikdan. Mabodo savdogarlarni nima deymiz? Taklif qila olamizmi? Savdogarlar. Men savdogarchilik qilaman. Kelishtirib bering desa, kartani ochib, Albatta, albatta. Оптом оптом narxga olib kelib ham beraverasizmi? Olib kelib ham beraman. O'rtoqlar, Samarqand, Xorazm, Buxoro katta summani chiqarib qo'yib Rossiyaga risk qilib, qachon kelar ekan, qachon dokument bo'lar ekan deb kutib o'tirganingizdan ko'rasi, man sizlarga mana tayyor kelgan. Yo bo'lmasa dehqonlarga puli boru, lekin qishdan qanaqa chiqaman degan aka ukalarimizga ham tavsiya beraman. 3 oy, 4 oy bahorga chiqib sotsangiz ham, Xudo xolasa, foydasi bor. Toshkent viloyati Qibray tumani O'nqo'rg'onda. Farhod hoji akamning fermalaridan video obzor chiqaryapmiz. 18,5 milliondan 20 ta bu yerda. 20 ta, 20 ta. Bir joyga. O'n ikkitasini, 20tasini bir joyga 18,5 milliondan do'stlar. 12 ta viloyatga bir erkalik qiling sizga. Dastlabki Albatta. Qilib beramiz aka. Qilib beramiz, foydalansin. 2ta yoki 3 ta nomer qo'yamiz ekran ostiga. O'rtoqlar o'tkazib yubormasdan ko'ringlar. Xudo xolasa sizlarga manfaat tegadigan umiddamiz. Lekin mana. Bo'lmasa ketdik, narigi zagonga o'tamiz. Bu partiya 18,5 million. Keyin Farhod hoji aka yoqmaganini, negativ fikr bildiradiganlarga ham yoqmaganini nima qilasiz? Yoqmagan, qo'tirib Yoqmagani o'zimiz ham mana fermada yemga tashlab qo'yamiz. At ko'rmay ketaveradi. At ko'rmaydi, turaveradi. Bahorgacha turadi. Olganini talab olishsin, yoqmaganini Yoqmagani o'zimizga qolaveradi. Foydaga qovurar ekanda. Albatta. O'rtoqlar 18,5 milliondan. Mana turg'izib yuboring, anlar turg'izib yuboring. Qarang, mashalloh. Mana ikkinchi qo'raga o'tdik. Farhod hoji aka, bular oqsillardan chiqib oldimi? Hammasi oqsillardan chiqib aka. Necha kun bo'ldi? Sog'lom bo'lib, bu Orqada aylantiring. 10 kun, 12 kun bo'ldi. Shunaqa yeyapti aka. Tepasidan ketgisi kelmaydi aka bularni. Ishtaqalariga. Aha. Mana ichida sementali bor, Greenforti bor, oqboshi bor, Mickey Mouse bor, Angusi bor. O'rtoqlar kelib bemalol zo'r o'tadi. Tanlab olsanglar bo'ladi. Bu zagondan necha puldan necha pulga chiqib qo'yamiz? Odil aka, bu zagondan 20 milliondan 22 milliongacha. Bu yerdan, ha? Aha. 22 millionliklar qaysi biri? 22 millionliklari. Mana bu necha puldan mana shu? Mana shuni o'zi. Mana shu aka 22 million so'm. Kami. Mana oldiga ham ketayotgani ham, mana o'rtalarda ancha yuribdi. Bu zagonda necha bosh bor? Bu yerda 50 bosh. 50 dona. Ha, 50 ta bu yerda, ron 50 ta. Tanlab olishga zo'rini 22 million beramiz. 22 milliondan beramiz. Semental chiqozlari. Bular rossiyskiy sementallar, qarang. Zotga ham yaraydi bular. Ha, toza rossiyskiy semental mana shu aka. Bo'yni balandliklarini etib turaylik bo'lmasa, bo'yni balandliklarini eting. Necha qo'yamiz bo'yni balandligiga? 1.10 shakllar buni bu balandligi. 1.5 dan 1.15 gacha qo'yaylik. Ha. Ha, o'rtasini deb. Na katta emas, na kichkina emas mana. Xohlagan men chiqargan yoki Sanjar chiqargan yoki Abror chiqargan yoki men Jamoliddin chiqargan liboy videoni solishtiring. Liboyini solishtiring o'rtoqlar. Mana eng arzon optim birinchi qo'l shu mana shu Farhod hoji akamning o'zlari bo'ladilar. Agar yaxshi gapirib savdoni zo'r qilsanglar, Bobbaraga aytgan summalaridan ancha o'tib beradilar. Maqsad sotish bular. Inshaalloh, Xudo xolasa. Dodam olib foydalanishsin. 50 tasini bir joygachi. 50 tasini bir joyga yoqmagan 5 tasini olib tashlaysiz. Hani qo'tir-po'tir bo'lib qoladi, bitta ikkitasi bor shu. Ha, yoqmagan o'zimizga qovuradi, boqishga tashlab qo'yaveramiz aka. 50 tasini bir joyga Odil aka. Ha. Chiroyli qiling-da. Men ham talashmay, o'zligi savdo qilishsin. 21 milliondan beramiz aka. Ochkodan. Ochkodan 21 milliondan. Bunaqa narx-navo yo'q lekin aka. 12 ta viloyatga solishtiring o'rtoqlar. Xudo xolasa, bular davomiylik qilsin. 2026 ning birinchi partiyasida shu. Birinchi partiya kirib kelgan birinchi partiyalardan. 21 milliondan yoqmagan 5 tani olib tashlaysiz, mana bunaqa qo'talari ham qovursin. Shularni aksiyada ham beraveramiz Xudo xolasa. Tanlab olish 22, 1.5 dan 1.15 gacha bo'yin balandlik. Uchinchi partiyamiz. O'rtoqlar soni sizlarga ham bizga ham yetadi. Agar ichida tanlab oladigan bo'lsangiz, sementali o'ta udarlari ham bor ekan. O'zi aslida bir 100% semental ekan. Bu yoqda aylantiramiz. Qani, bu O'ttiz bosh. zagonimizni eng arzoni necha pul qo'yib beramiz? Ma, ma. Necha pul qo'yamiz? Chirdi. Mana do'stlar. Qani eng arzonini siz necha puldan chiqarib berasiz? Mana shu partiyada. Bu partiya partiyasi aka 30 dona. Aha. Bir joyda Aylantiring hoji. Bir joyda hammasini bir joyda 24 milliondan beramiz buni aka. 24 million. 24 milliondan beramiz. Siz tanlab bering, mana shunisi yoqib qoldi. Desa eng arzonini necha pul chiqarib berasiz o'zingiz shuni ichidan? Masalan, men tanlab olsam, zo'rini 26,5 tanlab olaman. Siz tanlab bersangizchi eng arzonini. Qani? Mana shu yerdan. Necha puldan tanlab bersam bo'ladi endi. Yeb ichlariga garantiya bor. Garantiya zo'r, yeb ichlari zo'r hammasi. Liboy joyda solishtirib mana shu 26,5 million. Mendan arzon deganda 2 million arzoniga deb bekorga aytmadim boshida. Bo'lmasa bu yerda nima deymiz? 26,5 bo'lsa 24 milliondan desak bo'ladimi? Shu 24 million, 24 24 dan 26,5 gacha. 24 dan 26,5 gacha. Qarang. Agar puldor odam bo'lsa, ey, bo'ldi mashina olib kayf qilgandan ko'rasi o'rtoqlar, chorvaga bitta aralashib ko'ringlar, barakani ko'rasizlar. Mana sementallar. Rat. O'tkazor uni sekin-sekin. Shundan ham yoqmagan 3 tasi yo 4 tasini tashlab ketaveradi. Nechta bo'lsa o'zimizda ham qolaveradi. Zo'rini olib tanni olib ketaversin aka. Baraka topsin. O'rtoqlar ichida Greenford, Angus, Simmental, Mickey Mouse ham bor ekan. O'zi aksariyat rossiyskiy ekan bular. Hammasi rossiyskiy aka. Nechi nomer qo'yamiz Farhod hoji aka? 98 lik 117 27 00. Ikkinchi nomer. Nechi? 90 lik 905 66 44. Ikkita qo'yamiz a? Ikkita. Yeyishiga, ichishiga 100% garantiya bor. Garantiya. 100% garantiya. Bu partiyada ham sog'lom hammasi. Xudo xolasa buni bo'yini balaligini aytib keturamiz bularni. Biri 25 dan, biri 10 gacha qo'yaveramiz buni. Ya'ni quyuv suyuq. Quyuv suyuq. Noto'g'ri anaqa tushuncha bo'lib qolmasin. Lekin mana bunaqa mana bu qarang. Shularni biza ol deganda olmaganlar bugun rosa afsuslanib. 2 oyda 33 milliondan sotishdi-ya. Mana mana bunaqa qarang. Bo'yi shundan sal pastroq edi, 33 milliondan. Bugun bozorda sotildi. Xudo xolasa Buqa bozorida ham Farhod hoji akamizning nomerini qo'yib ketamiz. Ekranni pastiga yangi partiya keldi deb chiqib qo'ng'iroq qilib bemalol aloqaga ana lakas tashlab beramiz, kelishingiz mumkin.